Salom do'stlar. Yangi yilingiz bilan. Men o'zbekcha gapirayapman, lekin nima deyotganimni o'zim ham bilmayman. Meni O'zbekiston terma komandasiga do'stona maslahatlarim bor. Yigitlar inson dunyoga bir marta keladi. Shunday ekan, maydonga faqat yutish uchun tushing. Meni yoshim 40 dan oshayapti. Hali hamon maydondaman. Menda nima ham? Dangillama, villalar, shaxsiy samolyotlar, eng qimmat mashinalar. Shunday ekan, meni hali ham maydonda to'p surishga nima majburlaydi? Men futbolga faqatgina yaxshi pul topaman deb kirib kelmaganman. Men maydonda o'zimni xuddi burgutdek his qilaman. Siz o'zingizni maydonda qanday ish qilasiz? Men o'zbek futbolistlarini maydonda qursa, xuddi she'rda qurganday bo'laman. Yigitlar, men sizlarga ishonaman. Sizlar yaxshi to'p surasizlar. Faqat o'z ustingizda yanada ko'proq ishlashlaringizni tavsiya qilaman. Nima uchun bunday deyapman? Chunki 2026-yil. Xudo xohlasa, biz to'qnashamiz. Oldindan ogohlantiraman. Men xatolarni kechirmayman. Shunday ekan, yaxshiroq tayyorgarlik ko'rib kelinglar. Siz ajdodlaringiz kimligini hech qachon unutmang. Va sizlarni 40 million o'zbek xalqi qo'llab-quvvatlamoqda. O'zbek xalqini ishonchini oqlaysiz degan umiddaman. Butun o'zbek xalqiga hurmatim cheksiz. O'ylaymanki 2026-yilda O'zbekiston futboldan jahon chempioni bo'ladi. Barcha o'zbek fanatlarini juda hurmat qiluvchi Cristiano Ronaldo. Aytgancha Zinama Zina kanaliga like bosib, obuna bo'lishni unutmang. Chunki bu yigit shuncha yo'l bosib O'zbekistondan mendan sizlar uchun intervyu olishga kelibdi. Sizdan iltimos, shu yigitni mehnatini qadrlaysiz degan umiddaman.